Bizda taxminim bo'yicha грыжа ko'rmayapman. Bir boshdan oyoq MRT qilib ko'ringlar, javobini ko'ramiz. Nimalar deyapsiz? Qanaqa boshdan oyoq tekshirtiramiz? Bitta грыжа ni aniqlolmasangiz, qanaqa doktorsiz o'zi? Aka, bu qo'rqinchli narsa emas, oddiygina грыжа. Bitta chiroyli qilib massaj yozib beraman, hozir dorilarni ham hammasini yozib beraman. 3 oy, 2 oyda yaxshi bo'lib ketasiz, aka. Rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Mani xususiy klinika ochganlarga borsam, MRT qilish kerak, MSKT qilish kerak, balobatlar mana shunaqa bo'lyapti. Ular faqat pul olishni biladi. Rahmat, doktor. Manga qarang, doktor. 3 oyda yaxshi bo'ladi deyotdingiz. Man qolmayapti, og'rig'i battar bo'lyapti. Nimadan ekan, a? Keling, o'tiring. Dorilar sekin sekin ta'sir qiladi, og'riqli bo'lib turadi. Shamollashingiz bo'lsa ham ozgina zirlatib og'ritib turadi. 3-4 oydan beri shunaqa bo'lganligi uchun battar bo'lib ketyapti deb anaqa qiluvdimda. Xavotir olmang, dorilar yaxshi ta'sir qilsin, o'tib ketadi. Rahmat. Voy, вообще bellarim og'rib ketyapti. Ani borgan doktorim foyda bermayapti ukam. Manga qarang, aka, sog'liq sizniki, boshqa hech kim tiklab bera olmaydi. Andijonda qo'sha qo'sha mehmonxonalaringiz bo'lsa, uylaringiz bo'lsa, qo'sha qo'sha mashinalaringiz bo'lsa, arzimagan pulni boru doktordan ayayapsiz o'zingizni sog'lig'ingiz uchun. Unaqa bo'lmaydida. Tupu tuzuq doktorga bordik, ya deb chiqib ketyapsiz bitta kichkina analizni deb. Aka, turing, o'sha doktorga boramiz. Man bilmayman, sizni sog'lig'ingiz manga ham kerak lekin. Aka, Voy, Alloh shifo bersin. Ha? Hujjatimiz kelibdi, yuring. Man akangizlarga aytuvdim. Bu грыжа emas, o'simta ekan. Hop, doktor, nimadir qilish iloji bormi? Olib tashlasa bo'ladimi operatsiya qilib? O'simta tanani qoplab olgan. Agar vaqtliroq tekshirganimizda balki ulgurarmidik. Уже kech, aka. Bu yog'i уже hammasi Allohdan.